Tatlıq taşmat keçirmişlərdən Ömərbek Ali sərgüzəştələrgəcə. Abdori Nidai. Barlığını vətənnin azadlığı, müstəqilliği üçün beğişliğən qorqmaz cangçı tatlıq taşmat keçirmişləri Pidai ekranıda berilgan peşqadam inqilabçı Şavkat Əpəndimning bayanları arqılıq cemaatga ayan boldi. Tatlıq taşmat 1968 yılları Xitay tajavuzchilarga qarshi ko'tarilgan Yenisar Tetir inqilobining g'olluq kurashchilarining biri edi. Tatlıq taşmat kekeshlab so'zlaydigan, daldushdek mangdigan jismoniy kamtuklardan unumlik foydalanib, inqilob ishlarining bexatar, unumlik bo'lishini kapolatlantirgan fidokorlardan edi. Yenisar Tetir inqilobi Xitoy tajovuzchilar tarafidan qonliq bostirilib, qo'zg'olonchilar va qo'llag'uchilar umumyuzlik tutqun qilinganda, tatlıq taşmatmo qo'lga ilingan. Üzülməz sual so'roqlar, dahshatlik, qiyin qistaqlar uni bosh egdirolmadi. Qiynashdan naf ololmagan Xitoylar oxiri uni 15 yillik turma jazosiga hukm qildi. Tatlıq taşmat 15 yillik turma hayotida ko'rmagan xo'rliqni ko'rib, tartmagan azob uqubatlarni tartgan bo'lsa-mu, lekin u dushmanga tez pukmadi. Vatanning azodligi, mustaqilligi uchun kurash qilish irodasidan yanmadi. 28-29 yoshli qiron yigit vaqtlarda tutqun qilingan tatlıq taşmat 15 yillik azob uqubatlik turma jazosini tugitib chiqqanida bovoyga aylanib qolgan edi. Tatlıq taşmat turmadan chiqib, sabdoshlarini topolmadi. Uning sabdoshlari Xitoylar tarafidan bostirilgan, so'langan, har xil usullar bilan yo'q qilingan edi. Atrofidagi odamlar uningga boshqacha ko'z bilan qarashdi. Bu odamlar orasida u o'z o'rnini topolmadi. Uningga yistashlik qiladigan, uni org'a oladiganlarni topolmadi. Tatlıq taşmat turmushda ma'naviy va moddiy jihatdan ilojsizlik, muhtojlik ichida qoldi. U xalqim deb sakpari bo'lgan odamlar uni tonimagan edi. U o'z yurtida xor va sarson bo'ldi. Bu ham boshqa kelgan qismat edi. Allah, bu odamlarning iymon e'tiqodini kuchaytgin, bularga aql bergin, farosat bergin, bularning vijdonini, g'ururini o'yg'atgin. Allah, mening xalqimni ko'zi ko'rmas, qulig'i anglamas, haq-naqni bilolmas qilib qo'ymag'in, deb Allohga nido qildi tatlıq taşmat. 1987-yili Urumchining Avat rastisi Döngörükdə mıg-mıg odamlar. Tatlıq taşmat Döngörükning bir bo'lingida to'plashib o'ltirgan g'aribonlar orasiga kelib qo'shildi. U ko'kka qarab qo'llarini ochdi va Allohga tilandi. Sen tatlıq taşmatqo. Voy mening qarindishim, ne holing bu? Ratlik kiyingan, so'latlik bir yigit urib kelib, g'aribonlar orasida qo'l ichib o'ltirgan tatlıq taşmatni quchoqlab olgan edi. Yigit uni bag'riga ching besib, buqildab yig'lab turib, uningdan ahvol so'raydi. Uning ichinish va alam bilan tomchigan ko'z yoshlari, bu zolim va bag'ri tosh dunyoga bo'lgan g'azab nafratda bo'g'ilgan ovozlari atrofdagilarni hayron qoldirdi. Odamlar mavi divona bu yigitning urug' tuqquni o'xshaydi deb qolgan edi. Yo'q, bu yigit tatlıq taşmat bilan o'limdan qo'rqmay, millatning ozodligi uchun, mustaqilligi uchun mo'rni mo'riga tirab kurash qilgan inqilobiy sabdishi, dushman turmisida jazoni tang tortgan turmidishi. Sharq Turkiston Xalq inqilobiy partiyasining g'olluq a'zosi Şavkat Ali edi. Men tatlıq taşmatning hikoyasini davom ettirolmadim.
Tatlıq Toshmat bilan Shavkat Alining keyingi ichinishli kechirmishlarini yozolmadim. Kaniyimga qaplashib qolgan bir ochiq tam ko'z yoshlarimga aralashibmi chiqib ketolmadi. Bu ochiq tam yurakka o'tgan edi. Kallamdagi ig'ir savollarga javob topolmay qiynaldim. Tarixda mustaqillik kurashlarimiz, qurolliq qo'zg'olonlarimizning hammasi degudak o'z ichimizdan chiqqan xoinlarning sotqinligi bilan posh bo'lib qoldi va Xitoy tajovuzchilar tarafidan rahimsizlarcha qonliq bostirildi. Biz bu nuqtaga qanchalik diqqat qila oldik? İnqilobda fidokorlik ko'rsatib, badal to'laganlarga qanday munosabatda bo'ldik? Ular nemishga Tatlıq Toshmatga o'xshash yetimsirab qoldi? Ular muhtoj bo'lganda, holsirgan chaqda holidan xabar oladiganga odam chiqmadi. Hozircha ko'z oldimdan Ömer Bekkalining yozmalaridan ma'lum bo'lgan uning sarguzashtlari o'tishga boshladi. Xitoy bosqinchilarining jazo lageridan qutulib chiqqan Ömer Bekkali Xitoyning tahdidlaridan o'ziga, oilasiga, ota-onasi va qarindoshlariga keladigan xavf-xatardan qo'rqmay, dadil o'tirg'i chiqib, butun dunyoga Xitoy ustidan shikoyat qildi. Xitoyning jazo lagerlaridagi vahshiyona qiyin qistoq va fojialik o'lim bilan to'lgan insoniyatga qarshi dahshatlik jinoiy qilmishlarni fosh qilib, Xitoy tajovuzchilarining Sharq Turkistonda irqiy qirg'inchilik elib berayotganligini dunyoga anglatdi. Shu sababdan u o'zining ikkinchi vatani bo'lgan Qozog'istonga patmadi. Mol-mulklardan sotadiganni setib, balalarga bir mezgillik xarajat g'amlab berib, bir do'stining yordamida jon qochirib Turkiyaga kelib oldi. Turkiyadagi qarindoshlar uni nihoyat qizg'in qarshi oldi. Qarindoshlik mehri nima degan ulug'a? Qisınchilikdan sug'urilib kelgan Ömer Bekkalining qalbi ilib, ko'zlariga yosh keldi. Kunlar nihoyat aldirash, nihoyat ahamiyatli o'tib guvohlik berish yig'inlari, muxbirlarning ziyoratini qabul qilish, sin alg'uluq televiziya suhbatlari orqa-orqadan uzilmay bo'lib turdi. Odamlar Ömer Bekkalining botirligi, fidokorligiga opirin aytishatdi. Uning jazo lagerlaridan inson qalbidan chiqqan vahshiyliklar ustidan shikoyat qilib bergan guvohliklarni yuraklari aytishib, ko'z yoshlari to'kilib turib anglaydi. Ömer Bekkali Xitoy tajovuzchilarining jazo lagerlarida Sharq Turkiston xalqiga irqiy qirg'inchilik elib berayotgan jinoyatlarni butun dunyoga fosh qilyotdi. Uning bu fidokorligini xalqimiz hargiz unutib qolmaydi. O'zining, oilasining, ota-onasi va butun urug' tuqqan qarindoshlarining xavf-xatarga uchrashidan qo'rqmay, dadil o'tirg'i chiqib, jazo lagerlarining haqiqiy ahvolini fosh qilib, u yerda bo'layotgan jinoiy qilmishlar ustidan shikoyat qilib, uni butun dunyoga anglatish bu haqiqatan botirlik edi. Afsus, bu botirning shu jarayondagi chiqim rasxotlarga, oila ta'minotining qayerdan ta'min etilishiga, uning atrofidagi odamlar e'tiborsiz qaragandak yoki bir-biriga ishtirishib, egisiz qoldirgandak edi. Ba'zi vaqtlarda nomsiz holda yordam qo'lini so'zganlarning yordami, halqiliq chaqda yo'lak bo'lgan Uyg'ur Yar fondiga o'xshash tashkilotlarning yordami bir mezgillik aram bo'lgan bo'lsa-mu, muqim kun tartibda bo'lmag'achqa, kunlarning o'tishi bilan turmushdagi bu muhtojlik yanada o'z kuchini ko'rsatib turadi. Kundan kunga turmush haqiqati o'zini ko'rsatishga boshladi. Ömer Bekkali chaqirgan yig'ilishlardan qolmadi. Muxbirlarning ziyoratini qabul qildi, xalqaro axborotlarda guvohlikdan o'tdi. Uning bo'sh vaqti yo'q edi. Lekin kun sari yonchuq qurg'inishga boshladi.
Onu maqtashlar, qahramon deb berilgan shon-sharaflar uni faxrlantirdi, lekin uning qaznini qayintolmadi. Zaypurab turgan padival uyning u yer bu yerlari yo'qsullik shamollarida uvlashqa boshladi. Yana bir tarafdan hayoti va oilasiga bo'lgan tahdid, o'lim vahimasi uning cho'risini aylanishga boshladi. Goya tatliq tashmatning fojiasi takrorlanayotgandek edi. Ömerbek Alimo bu sabablar tufayli ilojsiz bu joydan yo'tkilish qaroriga keldi. Uning beshiga yana so'riqchilik tushgan edi. Acaba Ömerbek fidokorlik qilayotganda uning ish o'rni bo'lmasa, chiqim rasxodlarini, oilasining ta'minotini nadan qoplaydi deb o'ylashmidikmi? Səbki turib, xayr-saxavat elishqa uning oilasining sharti to'shmaydi. Bundaq mablag' qahramonlarga ishlatilmaydi. Fidokorlar, qahramonlar maxsus xayr-saxavat o'rinlari tarqitadigan ta'minotlardan bahramon bo'lsa qandoq bo'ladi? Bummo bir qamlashmagan ishda. Uning ham yeri saq tursa, ishlab bolalarni baqsunda. Lekin Ömerbek Alining ishlab bolalarni beqishga qurbi yetgan bilan uning vaqti chiqmagan edi. U guvohlik bermasa, Xitoyning irqiy qirg'inchiliklarini butun dunyoga anglatmasa qandoq bo'ladi? Vatan uchun kurash qilish muhimmi yoki uning oilasimi? Qaysi muhim? Uningga har ikkisi muhim edi. Shundoq emasmi? Vatandisi kishining ko'z oldiga keladigini ota-onasi, ayoli, bolalari, qarindoshlari, urug' tuqqan yurtdoshlari tug'ilgan makoni keladi. Oilasi uning kichik vatani emasmidi? Lekin u nima uchundir o'zining kichik vataniga ishonolmagan edi. Yoki uni xotirjam qilg'idak biror o'rinlashtirishlar bo'lmagan edi. Ömerbekning rasmiga qaradim. Uning mangzida to'xtab qolgan bir tamchi yosh go'yo yuragimga sirg'ib tushib, vijdonimga savol qo'ygandek bo'ldi. Zaypurab turgan podval uyda qo'rqimsirab tugilib o'ltirgan bolalarga qarab, Ömerbek Alining ko'ngli bir qismi bo'ldi. Uning yelkisini muhtojlikning rayimsiz qo'llari bosgan edi. Uning butun vujudidan aytib bo'lmaydigan bir xil xursinish to'kilishga boshladi. Men vijdon so'riqi oldida turatdim. Xo'sh, Ömerbek Ali, to'kilib o'ltirganda siz nima ish qilayotgan bo'lg'aydingiz? Choyni qiyniq damlab qo'yib, sopada kerilib o'ltirib, televizor ko'rayotgan bo'lg'aymidingiz? Ömerbek Alining yanchiqida pulning tayini yo'q selingan g'o'rigul dasturxoniga bolalari tartinib qo'l uzatganda siz hajab o'xshabdi deb o'xshagan yog'liq poloni yeb o'ltirgan bo'g'imidingiz taqsir. Bir yerlarim jig'ildab ketdi. Vijdon azobi kanimni bo'qqan edi. Kechir qerindishim, menga o'xshash shaxsiyatchilik patqiqiga patqan, g'am yemas, yaramas qerindishingni kechirgin. Sen kechirasanmi? Sizlarga o'xshash fidokorlar badal to'layotganda ko'zining qirda qarab qo'yib kari bo'lmagan, beparvolik bilan mas'uliyatsizlik qilgan menga o'xshashlarga nima degilik? Bizda bu holga texi ta'bir yo'q yoki tuzadigan tadbirmi yo'q. Ba'zida texi kerilib, o'ltirib, to'rni egilaymiz. Afsus, ming afsus. La'natlar bo'lsin. Biz nurg'un ishlarda sababini teshidan izlab, o'zimizni bazlashga ko'nib qoldik. Harakat qilamiz, harakatimizda barkat yo'q. Biz kutgandek natija yo'q. Duo qilamiz, duolarimiz ijobat bo'lmaydi, o'tmaydi. Biz og'rinimiz, bu og'riq yuraklarimizni puchilab tashlaydi. Lekin biz yana og'rinimiz faqat o'zimizdan emas.
Şu ağırıqlar içide vicdanım nurgun soraklarga duç geldi. Köz aldımda tatlıq Taşmet, Ömerbek Ali, Sayra Gül, Zümrət Davud, Mihrigül Tursun, Gülbahar Celil, Gülbahar Hatıvacı, Qalbi Nur Sıdıq, Gülzira, Tursunay, G'ayratla sual nazar bilan mağa qarab turgandek edi. Suallarni tushungandek bo'ldim. Quloq tubimda bir kuchlik xitob yangragandek bo'ldi. Har qanday qavm o'z ahvolini o'zgartmaguncha Alloh ularning ahvolini o'zgartib qo'ymaydi. Raid surasi 11-oyat. Bu oyatdan va bizning realligimizdan shuni tushundim. Xatoliklarni tuzatish uchun, yana qayta sodir qilmaslik uchun, mustaqillik ko'rishimizning sog'lom taraqqiyoti va g'alabasi uchun biz oldi bilan o'zimizni isloh qilishimiz kerak ekan. Demak, o'zimizni isloh qilib, illatlarimizni tuzatmaguncha bizning ahvolimiz o'zgarmaydi. Shunga ishni o'zimizni isloh qilishdan boshlashimiz lozim. Sizchi qandoq, qarindishim?